Ular COVID-19'ni yuqtirishmagan, ammo shu virus tufayli aziyat chekishdi. O'tgan oy Ramesh Kumarning 2 yoshli o'g'li Sevakram miyasi nerv tolasi shikastlanib vafot etdi. Oilani 3 marta davlat shifoxonasi eshigidan qaytarishdi. Doktorlar koronavirus inqirozi bois shifoxona to'lib toshganini aytishgan. Agar koronavirus bo'lmaganida o'g'lim omon qolgan bo'lardi. Hukumat doktorlari uni xususiy shifoxonaga olib borishimni aytishdi. Ammo bunga mening pulim yo'q edi. COVID-19 bemorlari ortib borarkan, bu kabi o'lim hollari diqqatdan chetda qolmoqda. Hindistonning shundoq ham qoniqarsiz sog'liq tizimi holdan toygan. Mumbai davlat shifoxonasidagi doktorlar COVID bo'limlaridan boshqalarga o'tib ishlashdan oldin o'zlarini bir kungina ixotalashlari mumkin xolos. Bu esa kasallarni xatarga qo'yadi. Doktor virus manbai bo'ladigan bo'lsa, bu sog'liq tizimi uchun yaxshi emas. Biz haddan tashqari ko'p ishlayapmiz va juda katta bosim ostidamiz. Biz uchun ta'til yo'q. Ko'plar cheklovlar nima uchun davomiy yumshatilayotganini savol ostiga olishadi. Mamlakat bo'ylab metro va temir yo'llar xizmati qayta ochilgan. COVID-19 ni jilovlash uchun yana bir lockdown yoki karantinni joriy qilish o'ta mushkul tanlov. Chunki o'tgan bir necha oy ichida ishxonalarning yopilishi Hindiston aholisining qashshoq qatlami hayotiga halokatli ta'sir qildi. Pravin Kumarning oilasi Shimoliy Agra shahrida oyoq kiyim yemaydi. Yil boshlarida joriy etilgan karantin payti ular 4 kun ketma-ket och qolishgan. Pravinning onasiga ko'ra, bir luqma ovqat topish shu qadar qiyin bo'lganki, u hayoti davomida bunday kunlarni ko'rmagandi. Kelayotgan kunlarni qanday o'tkazamiz bilmayman. Agar vaziyat shunday qolsa, o'zimizni o'ldirishdan bo'lak choramiz qolmaydi. O'tgan 10 yil asnosida Hindiston millionlab insonlarni qashshoqlikdan qutqarishga muvaffaq bo'ldi. Bugun esa bu yutuqlar boy berilish xavfi ostida.